Vatanda ijtimoiy taratqularda tarqalgan uchurlarda ma'lum bo'lishicha, talantli naqshchi Mahmud Sulaymon 22 noyabr yakshanba kuni 52 yoshida tuyuqsiz vafot bo'lgan. Mahmud Sulaymon 1968-yili Qashqar shahrida tug'ilgan bo'lib, mungluq va mazmunluq naqshlar bilan xalqning qalbidan o'rin olgan. Uning o'lim sababi haqida hozircha biror uchur yo'q. Uning vafot xabari vatan ichi va muhojiratdagi Uyg'urlar orasida kuchli ta'sir qo'zg'adi. Shuning bilan birga vatandagi xalqning marhumning yotgan yeri jannatda bo'lsin degan mazmundagi duo va tilaklarini mo erkin ifodalay olmay, uning o'rniga boshqa so'zlarni ishiltishi diqqat tortdi. Amerika ommaviy radio stansiyasining tönögün e'lon qilgan dokladga qaraganda, Uyg'ur musulmonlari Xitoy doiralarining besimidan saqlanish uchun islom diniga oid kitoblarni ko'ydirishga majbur bo'lgan. Xabarlarda ko'rsatilishicha, Xitoy Sharqi Turkistondagi musulmonlarning ma'naviy, ma'arif va madaniyat turmushini nishon qilgan cheklamalarni oshirgan. Dokladda musulmon oilalarning islom diniga oid kitoblarni ko'ydirayotganligi va ularning izlarini uylarga yoshirib qo'yganligi bayon qilingan. Amerika radiosining xabarida yana bir yil ichida o'zlarining tordagi xat aloqa va siyosiy ko'z qarashlari sababli soqchilar tarafidan bir necha hafta so'roqqa tortilgan 14 Uyg'ur erning bayonlari bor. Dokladda so'roqqa tortilgan Uyg'urlarning jinoyatining islom diniga oid kitoblarni setib olish ekanligi o'tirg'a qo'yilgan. Dokladda bir Uyg'ur nashriyotchining rayondagi har bir oila o'zlarining diniy kitoblarini ko'ydirib, kulini hojatxonaga tashladi deganligi yer olgan. Xitoydan qochib chiqib chet ellarda kitob nashr qilishni davomlashtirayotgan nashriyotchi kimligini oshkorlamaslikni talab qilgan, chunki uning kam deganda 40 nafar tuqqani diniy e'tiqodi yoki uning bilan bo'lgan munosabati sababidan qo'lga olingan yoki turmaga tashlangan. Alma şirketining lobbichilik qilish orqali Uyg'urlarning majburiy emgakka selinishining oldini olish qonuni elib keladigan besimni yengiltishga urinayotganligi oshkorlandi. Washington Post gazetining 2 nafar Avam palata a'zosidan naql qilishicha, Amerika shirkati aktiv holda Avam palatasida lobbichilik qilib, Uyg'urlarning majburiy emgakka selinishining oldini olish qonunining o'zlariga keltiradigan zarbasini azaytmoqchi bo'lgan. Amerika Avam palatasi bu yil sentabrda yuqoridagi qonun loyihasini ma'qullagan bo'lib, shirkatlardan Sharqi Turkistondan mahsulot import qilmasligini talab qilgan. Faqat ta'minlash zanjirida hech qanday majburiy emgak ishlatilish ahvoli yo'qligini isbotlaydigan shirkatlar buningdan mustasno. Alma shirkati hukumat munosabatlari nomli taklif qilgan lobbichilik shirkati bo'lib, bu qonun loyihasiga lobbichilik qilganligini e'tirof qilgan. Amerika eng chong ishchilar uyushmasi bo'lgan Amerika Emgakchilar birlashmasi va sanoat tashkilotlari qurultiyi xalqaro ishlar bo'limining mudiri Katie Finglot, Alma shirkati o'ltirib quruq parang selishimizni, hech qanday natijaga erisha olmasligimizni orzu qiladi dedi. Alma shirkatining bosh ijroiya amaldori Tim Kong 7-oydagi Avam palatasining isbot anglash yig'inida majburiy emgak yirginchilik ish, Alma shirkati buningga yo'l qo'ymaymiz degan. U yana agar bu xil voqealar bayqalsa, ularning munosabatlik ishlab chiqaruvchilar bilan bo'lgan hamkorlikni darhol to'xtatadiganligi ta'kidlangan. Wuhan virusi tunji bo'lib o'tirg'a chiqqan Xitoyda yangi voqea ko'rilmaganligi va hayotning normal holatga kelganligi xabar qilinayotgan bir paytda Shanxay Pudong aerodromidan kishining diqqatini tortadigan suratlar ham bahirlandi. Xitoyning Shanxay Pudong aerodromida ishlaydigan bir qancha odamda virus bayqalgandan keyin aerodromda taxminan 14 ming kishining karantin qilinganligi o'tirg'a qo'yildi. İjtimoiy taratqularda tarqalgan surat va sinlarda karantin qilmoqchi bo'lgan kishilarning zo'rliq bilan ittirilganligi va qochmoqchi bo'lgan kishilar bilan to'qinish yuz berganligi ko'rildi. Yana bir tarafdan bu xizmatchilarda SARS virusi bayqalganligi ilgari surildi. Rossiya Tashqi ishlar ministrligi Amerikaning Rossiya bilan qurol kontrol qilishni tanshaydigan ochiq osmon kelishimidan chekinib chiqqanligiga inkas qaytirdi. Amerika hukumati tönögün Rossiya bilan qurol kontrol qilishni tanshaydigan ochiq osmon kelishimidan chekinib chiqqanligini e'lon qilgan edi. Rossiya Tashqi ishlar ministrligi bayonotida mundaq dedi: "Albatta, Rossiya buni qabul qila olmaydi. Biz ochiq osmon kelishimining qolgan a'zolaridan ba'zi kafolatlarni talab qilib, ularning barliq zaminning nazorat qilinishiga kafolatlik qilamiz hamda kelishimga qatnashmagan 3-chi davlatga ko'zitish uchish materiallarini bermaslik majburiyatini ado qilamiz.
Rossiya bilan Amerika ochiq osmon kelishimini imzolagan 34 davlatning ichida bo'lib, bu kelishim qurolsiz razvedka uchishining harbiy harakatdagi oshkorlikni ilgari surib, qurol kontrol qilish va boshqa kelishimni nazorat qilishga qulaylik yaratish uchun imzolangan. Amerikadagi saylovdan keyin nurg'un davlatlar Demokratlar partiyasining kandidati Jo Baydenni tabrikladi. Rossiyadan bo'lsa tunugun ondan halqagan bir bayonot keldi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Jo Baydenning g'alabasini teqi e'tirof qilmaydiganligini aytdi. Putin Rossiya davlat televiziyasida so'z qilib mundaq dedi: "Biz Amerika xalqining ishonchi bor har qanday odam bilan hamkorlashimiz. Ammo saylovda g'alaba qilganligini da'vo qilgan kandidatning raqibi uni qabul qilgandila yoki rasmiy natija qonuniy yo'llar bilan kelgandila, ondan bu ishonchini to'nig'ili bo'ladi." Putin buning bilan Amerikadagi saylovdan keyin eng atrofli ifoda bildirdi. Putin Kreml sarayining Baydenni tabriklamaganligi to'g'risida mundaq dedi: "Baydenni tabriklash Amerika Rossiya munosabatiga ziyon yetkazmaydi. Baribir ziyon yetkazadigan narsa yo'q. Ular bu munosabatni buzdi." Erkek el-yurt bereket bereket erkek el-yurt bereket bereket erkek öz nefsinin emestur avarisi divanesi öz halkının pervanesi merdanesi erkek Erkek sözüdün hergiz yanmaydı, yolvaz kızıdın hergiz kaytmaydı. Erkek sözüdün hergiz yanmaydı, yolvaz kızıdın hergiz kaytmaydı. Er bolsuna erkek bolmaydı, sünegi gençlik dolmaydı. Er bolsuna erkek bolmaydı, sünegi gençlik dolmaydı.